Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Chorva Plus kanali obunachilari, bizni doimo qadrli qo'llab-quvvatlovchi kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, mana ikki dona haqiqiy tojik variantidan, Hisor variantidan keldi. Bunisi mana haqiqiy kashtan, qadrli obunachilar, sotiladi. Telefon raqamlarini video ostida qoldirib qo'yamiz. Xudo xohlasa, hozir yana qulay-qulay, jabi ko'p chiqmaydi. Yana bir reysga, ikki reysga chiqadigan qo'ylarimiz bor. Bulardan ham sal qulayroqlari, aloqa chiqib ko'rasizlar. Yosh oyliqlari bunisi shakka chiqardi. Xudo xohlasa, mana agar bunislari bu yuzlari ko'ryapsizlar. Bunisi 12 oylik, 11 oylik, 12 oylik. Endi shakka chiqarishga harakat. Orqa boshlari mana bemalol ko'rib olaverasizlar. Alohida videolarni tashlab beringlar desalar, tashlab berishaveradi. Gavda boshlarini 85 ga berishyapti. O'lchab ko'rishdi, xudo xohlasa. Bemalol aloqa chiqaverasizlar qiziqtirganlarga. Samarqandga доставка si bor. Narxlarini jupini olganga 9,5 millionga beramiz deyishdi. 48 dan kami bor, xudo xohlasa. Kelishib, telefonda aloqani bitiraverasizlar. Ha, keyingi qo'ylarni ko'rsatamiz. Mana, qadrli obunachilar, xudo xohlasa, ikkinchisiga 4 dona chiroyli arashon variantlaridan, qo'chqorchalar qulaylaridan keldi, qadrli obunachilar. Mana orqa boshlarni bir ko'rasizlar. Yeb ichishlariga bir hafta garantiya berishyapti. Bemalol aloqa chiqib, alohida videolarini tashlab beringlar desangiz, tashlab berishaveradi. Qadrli obunachilar. Gavdalarini 75 plyusga berishyapti. Alohida yana telefonda tashlasalar, o'lchab ko'rsatib hali qilishaveradi. Bir hafta yeb ichishlariga garantiya. Mana. Gal bunislari chiroyligida. Xudo xohlasa, bir qo'ri. Оптом ga olaman deganlarga, qadrli obunachilar, hammaga narx qiziq. 4 million 200 ming so'mni оптом ga olaman deganlarga baraka bir joyga. Доставка si Toshkentga to'g'ri, Toshkentdan u yog'i kelishilgan holatda xudo xohlasa qilib beriladi. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Bitta yarimtasini olaman deganga 100 ming, 200 ming nari beri xudo xohlasa bemalol aloqa chiqib kelishaverasizlar. Qadrli obunachilar. Xudo xohlasa, hozir uchinchisi partiyasi ham bor, sizlarga ko'rsatamiz, qadrli obunachilar. Qadrli obunachilar, xudo xohlasa, mana uchinchi partiyalariga 3,5 million so'mdan chiqdi. Buni ham soni 3 dona. Aloqa chiqaverasizlar. Narxlari 3,5 million. Videoni boshida boshladik. Yosh oyliklar 6-7 oylik, yeb ichishlariga bir hafta garantiya bor. Oyoq qo'llari mana qalinlaridan, yosh oyliqlarga rosa kelishgan variantda. Bir qo'raga olaman deganlarga 3,5 million so'mdan, donaloq olaman deganlarga 100 ming, 200 so'm ag'ir bag'ni berib o'ynaydi, xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. Bu uchinchi partiya qo'ylarimiz edi. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, layk tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar, qadrli obunachilar. Bizga o'sha sizlarni bosgan layklaring va obunalaring motivatsiya beradi. Mana qo'ylarimiz kelishgan holatlarni qaranglar, qadrli obunachilar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bu qo'ylarni videosini yoki alohida ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Alohida videolarini shu yosh oilalar haqida ma'lumotlarni va bo'ylar haqida anaqalarni berishaveradi.